barcha barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Oybek Ashurov. Ko'p obunachilarim mana shu akfa eshik romlari narxlarini siz ko'rsating degandi. Hozir biz sizlarga akfa eshik romlarini narx navolarini sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Videoni boshlashdan oldin albatta like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar va kanalga obuna bo'lmaganlar shu pastdagi podpisatsiya tugmasini bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz hamda yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz. Qani bo'lmasa biz video rolikni boshladik. Xo'p, mana qadrli do'stlar, birinchi bo'lib mana portichkalaridan boshlaymiz. Birinchi bo'lib, xo'p, mana shu ko'rib turgan portichkamizni, mana shu buni razmeri qanaqa edi? 50 x 1.34. 50 x 1.34 portichkamiz ekan. Xo'p, buni kvadrati qancha chiqadi buni? Nech kvadrat chiqadi? Portichkalar kvadrati emas, ketayotgan rasxodga qaralyapti. Aha. Xo'p, endi mana shu turishi qancha bo'lyapti hozir? 350 000 so'mga oynagi bilan olib borib o'rnatib berish bilan bu. Xo'p, endi mana bu tomonda mana eshik so'raganlar uchun ham mana eshiklarimiz ham bor ekan. Buni razmi standart eshikmi? Buni razmeri necha bu eshikni? 88 x 250. 88 x 250 razmeri. Ha. Xo'p, mana ruchkalari ham o'sha yaxshi original ruchkadan qo'yilgan ekan-a. Xo'p, bu ham shu oynagi bilan qancha bo'ladi? Oynagi bilan o'rtadagi ko'zi bo'linganligi sababli, alyuminiy lamberligi sababli, jami bo'lib shu 1 170 000 chiqyapti. Agar o'rta ko'zi bo'linmasa, 1 100 000 bo'ladi-da, 1 070 000 bo'ladi. 1 070 000. Agar bo'linganligi sababli o'rtadagi ko'zi, shu 1 170 000. Bo'linganda eshik baqvatroq turadi. Oynaga o'ynamaydi, vibratsiyada sinib ketishi mumkin. Har xil holatda qattiqroq yopganda sinib ketib qolish holatlari ko'p kuzatilgan. Shamolda haliginda qattiq yopilib ketishi mumkin. Ha, to'g'ri. Shuning uchun. Aha. O'ynaydi, pasi alkafon bo'ladi. 1 millionga qo'yib beriladi alkafoni bilan. Alkafon 1 million 50 000 qo'yib beriladi. Agar tepada beldan bo'lmasa, agar tepada beldan bo'lsa 1 040 000 qo'yib beriladi. Aha. Bu ham oynagi bilan bu. Agar beldan bo'lsa, aha. Ochilgan ko'zi bo'linsa o'rtasidan 1 140 000 ga bo'lin qilib berilyapti. Aha. Alkafoni bo'lsa, alkafonli bo'lsa. Alkafonli bo'lsa. Xo'p, endi mana romlarimiz qancha bo'lyapti bu romimiz? Standartda bu ham razmeri. 880 ming, o'rtadan bitta ochiladi. Ochilgan ko'zi forchka bo'ladi. Aha. Mana forchkasi. Mana. Mashina 80 ming so'm qo'shiladi. 80 ming so'm. Keyin 960 mingga bitayapti. Bir qavat oynak o'rtadan bitta ochiladi. Ochilgan ko'zda forchka bo'ladi, shu hozir moda bo'lyapti. Bu koричневый ekan bu rangi. Bir qavat oynak. Buni Patagoniga bilan bo'lsa qanchaga tushadi bu? Agar Patagoniga bilan bo'lsa shu 140 ming so'm qo'shiladi. 140 ming so'm qo'shiladi Patagoniga bilan bo'ladigan bo'lsa. Agar bo'lsa, yana unga 160 ming so'm qo'shiladi. Ha, 2 qavat oyna qo'yilsa bunga. Hozir bu 1 qavatli bu. Ha, 1 qavatli. Ha, bu 1 qavatli ekan. Bu 2 qavatli oyna qildirmoqchi bo'lsangiz, o'shanda qancha? 160 000. Ha, 160 000 so'm qo'shilar ekan mana shu derazamizga. O, 2 qavatli oynagimiz ichida dorilari bo'ladi. Bizning ichini bitta 2 qavatli qilingandan, kile qilingandan umuman ichini ochib bo'lmaydi. Ichini yaxshilab tozalab artiladi. Ko'pchilik oson ishdi, lekin unday emas, tozalab qilinishi kerak. Mayda ish o'ta. Dorilanadi, tellanadi. Uyda ham hali nima par bo'lgan dimlanib qolishi, parlanish bo'lganda shuni tillaydi. Havoni ochib turish kerak. Forchkadanmi, o'sha dimlangan havo qayerda par qayerda chiqib ketish kerak. Aslan darvoza derazaga yopishadi. Agar havo almashtirib turilsa, deraza hech narsa tillamaydi. Keyin derazaga kotel qo'ysa ham batareya kotel. Mana shuni ham tillash bo'lmaydi. O'shaning uchun derazani tayyor qo'yganda batareykalardan. Tushunarli. Mana oq rangdagilari qancha bo'lyapti? 780 ming so'm bo'ladi. 780 ming so'm. Bu ham o'sha oynaklari bilan. Olib borib o'rnatib berish bilan. Olib borib o'rnatib berish. Material oq bo'lib, oynak ham oddiydan bo'lsa. Ha, oddiydan bo'lsa. Koричневый bo'lsa, material koричневый, oynak yodividan bo'lsa, o'zining rangida shuni 880 ming so'm bo'ladi koричневыйniki. Oqniki bo'lsa 780 ming so'm, material material oq, oynak ham oddiydan bo'lsa. Ha, gulli. Bir qavatga, o'rtadan bitta ochilishiga, gulsiz. Aha.
Presto degan sababi gulsiz, rangsizligi uchun presto deyiladi. Ha, yodli video bo'lsa, gulsizligi uchun yodli presto deyiladi. Gulli bilan gulsizni ajratib olish maqsadida. Yaxshi. Buni forchkasi yo'q ekan-a buni. O'rtadan ochilar ekan bitta. Zakaz qilinganiga qarab biz qo'yib ketaveramiz. Ha, zakazga qarab yasa berilaveradi. Faqat zakazga ishlaymiz. Kichiroq porchkamizni ko'ramiz. Buni narxi qancha buni? 200 ming so'm. 200 ming so'm bu. Xo'p, endi mana bu tomonda mana ixchamroq eshiklarimiz ham bor ekan. Bu eshiklar o'sha haligiga shiklar bu. Uyga. Uylar sal kichiroq razmerda. Ha, ixchamroq eshiklar so'raganlar uchun bu razmeri qancha nechchi buni? 2 metrga 90 ekan. 2 metrga 90. O'rtada ko'zi bo'linadi, ochilayotgan ko'zi o'rtasida yana bo'linadi. Hozir bunda bo'lyapti. Mana o'rtasi mana ustuni bor o'rtasida. Mana plastmassa lamber bo'lganligi uchun mana marosimi? Lamber plastmassa bosmor 3ga, как положено. Akfaniki. 960 ming so'mga bitiyapti. Mana shu eshigimiz. Lamber plastmassa bo'lganligi uchun. Lamber plastmassa. Akfon bo'lsa 1 million bo'ladi. Mana shu oq rangdagi eshigimiz. Alyuminiy lamber bo'lsa 1 million 150 ming bo'ladi alyuminiy lamberga. Alkafon bo'lsa 1 million, plastmassa lamber bo'lsa 960 ming so'm. Mana stili. Agar o'rtada bildan bo'lmasa 860 ming so'm bo'ladi. Hali uni banya dushlarga qancha bo'lyapti? 750 ming so'm bo'ladi. 750 ming so'm, o'xshamroq banya dushlardiki. Balandligi 2 metrgacha, eni 80 gacha bo'lgan eshiklar shunaqa bo'lyapti. Mana shu mana bir kattaroq ekan bu. Bu ham xuddi o'sha 860 ming. 960 ming so'm atrofida bo'ladi. 960 ming so'm atrofida bu ham. Bu ham shu o'rtasida bo'lingan. O'sha stilda bo'ladi. Bunga ham o'sha gulli oynaklar qo'ysa bo'laveradi. Gulli oyna. Gulli oynagi bilan. Yo, gulli oyna, gulli oyna bo'lib, rangli bo'lib, gulli bo'lsa ham o'shanaq. Oqroq oynaga oddiy bo'lsa sal 20 ming, 30 ming shu berishimiz mumkin. Lekin gulliga rangli gulliga o'shanaq ketaveradi. Ha, yaxshi. Xo'p, munosini mana derazamizni ham ko'ramiz. Mana buni porchkasi yo'q ekan bu. Buni sal arzonroqmi bunisi? 800 880 ming so'm mana shu. Bu sakkiz bitta ochiladi, bir qavatli. O'rtada bitta ochilar ekan, bir qavatli. 880 ming so'm. Patagonlik siz? Patagonligi bilan qancha bo'ladi bu? Patagonligi bilan 880 ga 1 million 20 ming bo'ladi. 1 million 20 ming so'm. Patagonligi bilan a? O'shanda olib o'rnatib berish bilan. Yo'q. Olib o'rnatib berish bilan transportigacha chida bo'ladi. Ha, o'zlaring olib berasizlar, o'rnatib ham berasizlar. Ha, yaxshi. Xo'p, mana endi qadrli do'stlar, shu Akfa eshik romlarimizga mana bunday oynaklari ham bor ekan. Bu oynalari hozir kvadrat metr qancha bo'lyapti, hozir buni ham aytib o'tamiz. Bu gulli oynaklarimizdan biri ekan, mana ko'rib turganingizdek, bu qancha bo'lyapti ular narxi? Chuva, keyin gulsiz yodviylarki 65 ming so'mdan bo'lyapti kvadrati. 65 ming so'm. Bulari mashla 65 ming, ha? Uchovi ham. Rangli shu yodviy rang bo'lib turib, gulsiz bo'lsa ham 65 ming so'mda. Bu qalin oynakda bu? Ha, o'rtacha tur shunaqa turadi. Kvadrat metr 65 ming, ha? Mana bu tomonda mana shu oddiyroq oynagimiz ham bor. Ishga moslangan ko'pi. Mana bu tomonda mana oddiy mana ko'k, mana yodviy, mana oddiy oynaklarimiz ham bor. Bulari sal arzonroq bular, ha? 55 ming so'mda. 55 ming so'mda mana ko'ki, mana bunisi 55 ming so'mdan. Ko'klari 50 ming, shunda 40 ming atrofida. Ha, mana ranglilari, mana yodviylari 50 mingdan. Va bunisi esa gulli sinsidan qolgani 40 mingdan. Ha, bu 40 mingdanmi? 40 mingdan. 40 mingdan kvadrat metri, mana bu 55 ming, ha? Ha, mana oddiysi 40 ming, ha bu ham. 35 ming atrofida. Ha, oddiy oynak oladigan bo'lsa 35 ming so'mdan kvadrat metrini qilib berishar ekan mana. Xo'p, endi mana bu yerda patagonligi ham bor ekan. Mana patagonligini ham ko'rsatib qo'ysam, mana mana shu patagonlikdan qo'yiladi mana. Buni ustiga chiqsangiz ham sinib ketmaydi deyishyapti mana. Hozir bu patagonlikdan ko'rsatamiz. Ustiga chiqing-chi. Mana. Ko'rib turganingizdek, shu baquvvat patagonliklardan qo'yib berishadi mana. Ustiga chiqib sakrasangiz ham sinmaydi bu patagonliklar.
alkafonlarimizni ham ko'rishimiz mumkin. Haligi quyoshni o'rga chidaydi. Ha, issiq sovuqqa rangi o'chib ketmaydi bu? Yo'q. Umuman o'chmaydi. Garantiyasi bor-a buni? Akfa aynaqasidan chiqadi, zavodda. Garantiyasi bor. Xo'p, buni o'sha ko'proq o'sha haligi sustullarga, anaqalarga, sustullarga. Qoplab beriladi. Sustullar o'ragani. Sustullar o'ragani. Bu kvadrat metrni nechta bo'ladi? Bu birta butun olinadi, kesib berilmaydi. Ha, bitta list olinadi. Yo, 400-500. Ha, 500 a? 500 ming atrofida bo'ladi. Ha, xo'p. Bu nechta kvadrat chiqadi bu? Mana shu. Yeni bag'i 2 metr bo'ladi. Yeni 120, ha? Bag'i 2 metr. Yaxshi. Mana buni ham aytib o'tdik. Xo'p, endi mana bu yerda mana katta romlarga ham ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu rom hali oxiriga yetmayapti. Buni hozir o'sha domni balkoniga yasab berishyapti ekan. Mana shu romimizni katta romlarni o'sha siz istagan va siz xohlagan razmerda qilib bu yerda o'sha romlaringizni ham yasatkizishingiz mumkin. Albatta, mana shu ekraningizda ko'rib turgan telefon nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilib murojaat qilishingiz mumkin. Hamda zakaz berishingiz mumkin. Mana shu o'zlari borib o'lchab kelishadi va o'zlari olib kelib o'rnatib berishadi ham mana shu. Mana shu ekraningizda ko'rib turgan telefon nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin.